Eng birinchi amigurumi kalsosini qilib olamiz. Demak, bu yerdan ozgina qoldirgan holatda ikki barmoq izga ipni o'rab olasiz va shu kalso ichidan birinchi 3 ta zanjir 1 2 3. Ana endi kalso ichiga biz 12 ta ustun to'qishimiz kerak. Eng birinchi ustunimiz bu hisoblanadi. Demak, davomiga 11 ta ustunni to'qib olamiz kalso ichiga. Ustunlarimizni qanaqa to'qiymiz? Kurchoqimizga ip ilamiz, ishchi ipni ilamiz. Ishchi ip bu bizning ishlatmagan tomonimizdagi ip. Ishchi ipdan kurchoq ustiga ilamiz. Bizda kurchoq ustida ikkita ip turibdi va kurchoqimizni kalso ichidan olib kirib, ishchi ipdan ilib olib chiqamiz. Va bizda kurchoqimizda 3 ta ip turibdi. Endi shu 3 ta ipni ishchi ip ilib birinchi ikkitasini chiqarib olamiz. Ikkita ip qoladi va yana ishchi ip ilib qolgan ikkita petlamizni chiqarib olamiz. Mana bizda ikkita ustun hosil bo'ldi. Xuddi shu holatda 11 ta ustun to'qib olamiz. Bizda 12 ta ustun hosil bo'ldi. Ana endi e'tibor qilamiz. Mana bu yerda qolgan uzun ipimizni tortamiz. Mana shu holatda o'rtamga yo'qolishimiz kerak. Ana ikkita ustunimizni bir-biriga birlashtirishimiz uchun mana boshida 3 ta zanjir olamiz. Eng uchinchisiga zanjirdan 1, 2, 3-teshigidan kurchoqimizni kirgizib, ip, ishchi ip ilib chiqaramiz. Va kurchoqimizda turgan petlani orasidan o'tkazamiz. Ozgina tortamiz. Mana bizda qator yopildi.